Bizda yaxshi yangilik. O'zbekistonda pomidorning yangi navi ixtiro qilindi. Qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi sabzavot, polis ekinlari va kartoshkachilik ilmiy tadqiqot institutining seleksioner olimlar tomonidan yaratilgan yangi nav nomi universal deb nomlandi. Uning afzalliklari haqida Madina Umarova so'z yuritadi. Pomidorning mazkur yangi navi olimlarimizning 10 yillik izlanishlari samarasi bo'lib, suvsizlik va kasalliklarga chidamli qilib yaratilgan. Issiqxona hamda ochiq maydonlarda yetishtirishga mo'ljallangan yangi nav o'rta pishar hisoblanadi. O'suv davri 120-122 kunni tashkil etadi. Bu yangi navda afzallik taraflari bu ochiq dalada ham yaxshi bo'ladi. Bu qolgan pomidor sortlariga nisbatan 15-20% ko'p. Asosiy poyasi yopiq maydonlarda Issiqxonalarda 2,5 metrgacha boradi, ochiq maydonda esa 1,5 metrgacha boradi. Mevasining har bir og'irligi 120 gramga boradi. Olimlarimiz tomonidan degustatsiya qilinib va to'g'ri 9 ball berildi. Yangi nav hosilining tarkibi o'rganilganda umumiy qand miqdori 4.2%, askorbin kislotasi miqdori 24.2%ga teng ekani aniqlandi. Hosildorligi issiqxonada 1 kvadrat metrga 15-18 kilogram, ochiq maydonda gektariga 38-42 tonnani tashkil etdi. Bu ko'rsatkich boshqa navlardan 15-20% yuqori degani. Aynan O'zbekistonda turli iqlim sharoitida ochiq maydonda va issiqxona komplekslarida birdek yetishtirishga mos pomidor navi ixtiro qilindi. Agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana mana shu hozir pomidorlarimiz ko'rishingiz mumkin, juda ham o'ziga xos bir yaxshi shakllangan. Mana barglari yaxshi shakllangan, juda ham yaxshi qoplangan. Barglarning ko'p bo'lishi fotosintez jarayonini kengaytiradi, ko'paytiradi. Bu o'simlikni o'sib rivojlanishiga, hosildorligiga, mevalarning shakllanishiga tukishiga tezroq pishishiga o'zingiz yaxshi zamin beradi. Mana mevalarni ko'rsanglar, mana eng pastdagi mana shodasida ham mevalarimiz shakllanib pishishni boshladi. Bu juda ham yaxshi ko'rsatkich. Mana keyingi gullash jarayonlari juda ham yaxshi ketyapti. Bu bizi shu tajribalarimizni yaxshi olib borganligi va shu navimizning ustunligini bildiradi. Pomidorning yangi universal navini davlat reyestriga kiritish uchun qishloq xo'jaligi ekinlari navlarini sinash markaziga, patentlash uchun esa intellektual mulk agentligiga taqdim etilgan. Ayni paytda yangi nav institutning tajriba maydonida ekilib, sinov ishlari davom ettirilmoqda.